Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu. Zohida xonim, sog'misiz, salomatmisiz? Quvonchli kuningizda kayfiyatingiz ham a'lomi? Ha, Xudoga shukur. A'lo bo'lsin hamisha. Biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Boringizga shukronalar. Avvalambor, mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, tavallud kuningiz sizga muborak bo'lsin. Rahmat. Hamisha yaqinlar ardog'ida bo'lib yuring, hamisha sevib sevilib, gul kabi ochilib yuring. Biz Telegram tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz, chiroyligim. Sizni tabriklab qo'yish maqsadida biz bilan bog'langan qadrdoningiz borlar. Ular o'zlarining qalb so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz, kim bo'lishlari mumkin? Manimcha, shu opalarim, opalarim bo'lishi mumkin. Yana kimdan kutgan bo'lardingiz? Yana kimdan? Albatta. Bilmadim, lekin jigarlarimdan kutaman. "Mening gulim, lolam, tanhoyim, chiroyligim" deya qalbingizga ismlari kelmayaptimi? Yo'q. Suhbatimiz biroz shovqinli bo'layapti-da, tinchroq joyga o'tib olsangiz. Men dugonalarim bilan o'tirgan edimda kafega. O'shaning uchun shovqin. Bizga 2 daqiqa unda vaqt ajrata olasizmi? Ismlarini aytishimizni istaysizmi? Ma, istayman, ayting. Masalan, Sizni dunyo qadar yaxshi ko'rar ekanlar. Sardor Dizayn nomlaridan kutgan bo'larmidingiz? Yo'q. Kutmagan edim lekin. Unda qabul qilib oling go'zal nomalarni, samimiy tilaklarni va albatta sevgi nomalarini. Rahmat, rahmat. Boriga shukur. Albatta, borlariga shukur. U kishi sizga ha deganda aytolmas ekanlar, yuraklaridagi, qalbdagi nomalarni aytolmas ekanlar. Shuning uchun bizga murojaat qildilar. Ijozat berasizmi? Rahmat, boriga shukur. Qalb so'zlarini qabul qilib Juda oling. Xursand bo'ldim. Albatta, hamisha xursand bo'lib yuring. Rahmat sizga ham hurmatingizni ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum, gulim, lolam, chiroyligim, bir donam, mening shirin zabonim, mehribonim. Men seni ushbu muborak kun, tavallud ayyoming, go'zal bahoring bilan tabriklayman. Betakrorim, mushki ambarim, binafshadek benazirim. Ushbu go'zal kunlar senga qutlug' bo'lsin, yagonam. Ilohim, dunyo turguncha turgin, baxtimga doimo sog'u salomat bo'lgin. Men senga ushbu maktubni yuragim tubidan, hech kim kirolmaydigan joyidan yozyapman. Bilasanmi, dunyoda insonlar baxtni har xil narsalardan izlashadi. Kimdir boylikdan, kimdir shonu shuhratdan. Men esa baxtni senda ko'rdim. Seni menga uchratgan Robbimga shukronalar aytdim. Sen ila meni yuzlashtirgan taqdirimdan rozi bo'ldim. Men seni ko'zlaring, shirin so'zlaring uchun emas, Robbimga oshiqliging uchun sevaman. Menga sevishni o'rgatgan ham o'zingsan, qalbimga muhabbat solgan o'zingsan va sen ham cheksiz muhabbatga loyiqsan. Seni har ko'rganimda mehrim, muhabbatim yanada ortadi. Robbimdan yagona o'tinchim, seni ikki dunyoda ham aziz qilsin. Baxtli kunlarda, saodatli onlarda, muhabbatli onlarda yashash bizlarga nasib qilsin. Sen menga Robbim bergan eng buyuk tuhfasi, omonatisan. Senga sevgimni aytaymi bugun? Sen borsan-ku, muhabbatim hech qachon topmaydi yakun. Robbimning eng go'zal xilqati, buyuk qalb sohibasi o'zingsan. Hech qachon qo'llarimni qo'yib yuborma, hatto jannatlarda ham hurlar ichidan faqat seni tanlayman. Men seni cheksiz sevaman, qalbimning qo'ri ila yaxshi ko'raman. Xudodan so'ragan yolg'iz tilaksan, ko'ksimda dukkillab urgan yuraksan. Hech kimga keragim bo'lmadi dema, sen menga keraksan, juda keraksan. Sendan ranjib ko'zim bo'lganda ham nam, dardimni aytolmam cheksamda alam. Ko'p bora urushib janjallashsak ham, sen menga keraksan, juda keraksan. Tush emas, uyqudan uyg'onavergin, hech biri hazilmas, quvonavergin. Shubhasiz so'zimga ishonavergin, sen menga keraksan, juda keraksan, deya mana shunday go'zal nomalarni mard yigit Sardor Dizayn nomlaridan qabul aylaysiz. Rahmat kattakon, juda xursand bo'ldim, kutmagan edim. Juda menga antiqa bir g'aroyib syurpriz bo'ldi. Hozir ham o'zimga ishonmayapman. Boringizga shukur deya qoling unda. Ha, shunday, men hozir o'ziga ham aytishni telefon qilib kattakon rahmat aytaman. Albatta, baxtlarga doimo sog'u salomat bo'ling. Nima deb o'ylaysiz, Robbim sizni mana shunday mard yigit bilan, Sardor Dizayn bilan yuzlashtirgandan siz ham taqdiringizdan rozimisiz, xursandmisiz? Ha, xursandman. To'g'riga shukur, umri uzoq bo'lsin. Mashalloh, siz ham qattiq hurmat qilasiz u kishini, to'g'rimi? Ha, albatta. Siz ham yoqtirasizmi, ayta olasizmi? Endi men hozircha aytaman. O'zlariga aytib qo'ying unda, albatta, xo'pmi? Xo'p. Mana shunday quvonchli kunlaringiz ham Rahmat. juda ham ko'p bo'lsin. Tashakkur. Muhabbatingiz davomiy bo'lsin, abadiy bo'lsin. Muhabbat sabab Robbim sizlarni jannatlarda ham birga qilsin. Quvonchli ayyomlaringizni do'stlar ardog'ida, sizni sevadiganlar bag'rida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tashakkur, chiroyligim, salomat bo'ling. Qorayib yo'qolar shafaqning yuzi, tunning quchog'ida bedor yuraman. Bir qiz bor dunyoning eng yomon qizi, men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Yoniga boraman, kuyib boraman, dunyoni chekkaga surib boraman. Yomonligin bilib turib boraman, men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. O'zi ham qarshimda qotadi har kun, mendan kechib menga qaytadi har kun. Hatto yomonligin aytadi har kun, men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Ovoza qilay deb baxshilar bilsin, tish tirnog'i bilan qarshilar bilsin. Menga nima, hamma yaxshilar bilsin, men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim go'zal yuzini, jamolini yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelar moviy ko'zini, shu yomonni yaxshi ko'raman.